Yolun yüzü de birinci kavette 125 kvadratli joy. Bu joyumuzun uzunu 20 kvadrat oldu de podvol var. Ve orka tarafı da 20 kvadrat. Opsi 40 kvadrat podvol. Pomeshcheniyamizda bo'lsa 125 kvadrat. Archa ko'chadan kevurish, Afrus to'yxona va shunda Farxatskiy zapchas bozoriga chiqib ketishimiz edi. Yo'lni yuzida joylashgan. Ko'rayotganingizdek, birinchi liniya oldi taraflarimizda stiklanni qilingan. Keyin bu yerda ikkita xonaga bo'lingan. Bu yon tarafda yana bitta xonamiz bor va bu bo'lsa asosiy kirishimiz. Qani bismillahirrahmanirrahim. Kir kelishimiz bilan oldi tarafimizda mana shunaqa joyimiz qoldirilgan. Keyin bu yon tarafimizda yana bitta katta xonamiz qilingan va xonalarimizga bu yerdan o'tiladi. Shunda kirishimiz bilan bu yerda obshiy sanuzel va bu yon tarafimizda bo'lsa yana bitta xonamiz joylashgan. Bu xonamizni ham ko'rayotganingizdek sklad bo'lib ish olgan odam o'zi uchun remontini asvjit qilib oladi. Razdelni sanuzellarimiz joylashgan, keyin bu yerda oshxonamiz uchun joy qoldirilgan va bu yon tarafimizda bo'lsa yana bitta kichkina xonamiz joylashgan. Bu birinchi kirishimiz edi, bu ikkinchi kirishimiz. Bu yerda ham bitta xonamiz joylashgan. Keyin bu xonamizni mana shunda gipsa karton bilan bo'lingan. Bemalol buzib tashlab nariga asosiy kirishimizdek katta zalga qo'shib foydalansangiz bo'ladi. O'zi zapchas bozorga ketishimizni bilasizlar, hamma do'konlar, zapchas do'konlar shu sohada bo'lganlar uchun ideal taklif 125 kvadratli do'konimizni sotilyapti. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz, joyi egalaridan yana bemalol to'liq ma'lumot to'g'rasizlar.